use state mavzusini davom ettiramiz biz o'tgan darsimizda batton bosilganda bu yerdagi ism o'zgarishiga guvoh bo'ldik ya'ni bosganimda doniyorga ahror o'zgaryapti bu qanday sodir bo'lyapti bizda ma'lumot boshlang'ich ma'lumot use usestatga saqlanyapti mana u va bu use state bizga array qaytaradi arrayda ikkita ma'lumot ya'ni name hamda set name funksiyasi bo'ladi yani bu yerdagi nomlar ixtiyoriy istalgan bir ko'rinishga ko'rinishda yozosagiz bo'ladi shunchaki ma'nosi yana ham chiroyli va o'xshashi uchun ya'ni qilayotgan ishimiz ma'noli bo'lishi uchun man name ism va o'sha ismni o'zgartiruvchi set name ya'ni funksiya yozdim ana endi bizda button bosilganda handle click funksiyasi ishga tushadi va bu set name funksiyasini chaqirib ichiga boshlang'ich yangi qiymat beryapti va bu yerdagi name o'zgarganda bizdagi mana shu funksiya qayta chaqiriladi va aynan o'zgargan name bo'yicha endi ekranga render bo'ladi va biz yangi const ochamiz va bu yangi state bo'ladi state nomi events va set events funksiyasiga ega hamda yuse state yozamiz va buni ichiga ana endi object yozishim kerak ya'ni mana bu array va ichida 3 ta object bo'ladi buni tayyori bor ya'ni biz man diskriptionda mana shu kursimizni E, fayllarini qo'yib ketyapman siz bu yerdan kirib main mainga bossangiz bu yerda darslar ro'yxati chiqadi shu yerdan o'n ikkinchi darsga kirasiz va o'n ikkinchi dars papkasi chiqadi buni ichiga kirsangiz source, app source public chiqadi sourceni ichidan apgsga o'tib buni ichidan mana bu errayni ichida obyekti bilan uchta işte kopiya qilamiz juda judayam sodda buni o'zingiz ham yozib chiqsangiz bo'ladi man yana bir qayerdan olishni eslatib o'tdim xolos demak qaytib bu yerga arrayni joylaymiz va aynan mana shu array ichidagi ma'lumotlardan foydalanib biz ekranga uchta o'sha ma'lumotni chiqarib berishimiz kerak ya'ni mana bu uchta obyektni titllarini ekranga chiqarib berishimiz kerak buning uchun man mana bu retrundan foydalanaman albatta a'n ekranga chiqadigan narsalar mana shu yerda bo'ladi va eslaringizda bo'lsa mana bu bizda turli xil metodlarni yozish imkoniyatini berardi misol uchun to upper case yozganmiz mess random va hokazo bu yerda events arrayni olib kelaman demak events bizda array mana boshlang'ich qiymati array hisoblanadi va erraylarni ichida arrayning metodlarini ichida esingizda bo'lsa map metodi bor map metodi map nima qiladi oddiy qilib aytganda map aynan mana shu ma'lumotlarni oladida sizga kerakli ko'rinishga o'girib ya'ni o'zgartirib qaytarib beradi aynan objekt holatida keling biz bu yerda return yozamiz ya'ni doim o'zi mepni ichida return bo'ladi ya'ni filter e, find sum every kabi metodlarda sort kabi metodlarda everay metodlarida odatda ichida return bo'ladi va endi bu bizga misol uchun div qaytarsin ya'ni manga div yaratib bersin hozir bizdagi mana bu map uch marta ishlaydi agar bu yerga bir qo'yib saqlaydigan bo'lsam bizda ekranda mana uchta bir chiqadi bu yerdagi xatolikka qaramay turamiz nimaga uchta bir chunki errayda ishlash sikli uchta chunki erray ichida uchta ma'lumot bor ya'ni uning lengisi uchga teng aynan map xuddi forech filter sort kabi erray ichidan bitta ma'lumotni topib kelib mana bu ichidagi callback function parametriga beradi misol uchun bu event bo'lsin events ichidan bitta event ya'ni voqealar ichidan bitta voqeani olamiz ana endi bu har bir obyekt bo'ladi va biz buni mana bu yerda gulli quuz qo'yib title ya'ni events event nuqta uzur event nuqta title deymiz event deganimda e'tibor bersangiz mana bu yerda nuqta qo'yganimda bizda id hamda titleni o'zi chiqarib beryapti shu yerdan title kerak bo'ladi ana endi saqlab natijani ko'radigan bo'lsak mana bizda ma'lumot faqat bu biroz oddiyroq ko'rinishda keling buni h ikkiga yozaman ana va ko'radigan bo'lsak mana bizda chiroyliroq bo'lib chiqdi ho'p nima qildik biz mana bu uh, yerdagi uh, yani, arrayni uh, er map qildik ya'ni har birini olib turib o'sha ustida amal bajarmoqchi bo'ldik va u doim mebni ichida returun bo'ladi ya'ni mana bu narsa birinchi mepni ichida ishlab bu yerga kelib chiqadi shunaqa uchta yaratilinadi okey qaytaramiz joyiga saqlaymiz natijani ko'radigan bo'lsak mana bizda uchta div bor e, bu yerdan element bo'limiga o'tadigan bo'lsam buni bittasini ushlaydigan şey bo'lsak mana bizda ko'rishingiz mumkin battenni tagidan uchta div yaratilingan lekin konsolga e'tibor beradigan bo'lsangiz bizda mana bu konsolga e'tibor beradigan bo'lsangiz qanaqadir xatolik beryapti ya'ni warning ogohlantirish beryapti har bir farzand listda ya'ni yaratilayotgan har bir reaktdagi farzand have ya'ni ega bo'lishi kerak uniq qaytarilmaydigan key kalit so'z properties ya'ni atributga ega bo'lishi kerak deyapti ho'p biz nima qilamiz bizda har bir yaratilayotgan div o'zini takrorlanmas kalit o'ziga ega bo'lishi kerak ya'ni reacktda key nomli atribyut bor va buni teng deymizda event nuqta id deymiz ya'ni bizda bir ikki uch bular takrorlanmaydi va har biri mana bu divning idsi bo'lib xizmat qiladi ana endi saqlab sahifani bitta yangilab natijani ko'radigan bo'lsak bizda hech qanday xatolik yo'q element bo'limiga o'tib aynan mana shu divlarni ko'rsangiz ham bu yerda hech qanaqa key yo'q bu aynan reaktni o'zi uchun ya'ni react o'sha kiy orqali mana bu ma'lumotlarni tanib ularni o'chirishi yangilashi va hokazo ular ustida amal bajarishi mumkin biz keyinchalik ham darslar davomida baenddan misol uchun ma'lumotni olib api orqali birorta bir yutat ichiga joylaymiz va aynan ana shu joylagan joylagan erraymzi map qilib ekranga chiqarishga harakat qilamiz biror bir erray berilsa va uni ichida turli xil ma'lumotlar berilsa ushbu ko'rinishda biz ifodalab olamiz chiqarishni ana endi keyingi darslarda bu errayni o'chirish yangilash va hokazo ya'ni turli xil boshqa eventlar qo'shish haqida bo'ladi darslarda ko'rishda davom eting kanalga obuna bo'lib qo'ying uh, kommentariy yozsangiz bizga yana ham motivatsiya hammaga rahmat keyingi darsda ko'rishguncha